Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari. Bugungi videomiz gaz o'rnagan MAN, DAF, Iveco, ya'ni yuk avtomobillari haqida bo'ladi. Hozirgi kunda ko'p kishi, ko'p ustalar katta yuk avtomobillarga gaz, metan gaz o'rnatishyapti. Metan gaz quruq bo'lgan hisobiga agar o'sha yuk avtomobilida Xitoy switch o'rnagan bo'lsa, switchida ozgina muammo paydo bo'lsa ham, mashina pakkallash yüzüge geledi. Kigen metanda katta davleni bo'ladi, katta bosim. Xitoy switch'e katta bosimni ko'tara olmasdan sinib ketish ehtimoli ham katta. Hop, mana NJK Xitoy. Bu NJK Xitoy switch'esi. Hop, buni magnit ushlaydi. Chunki bu Xitoy. Mana switch'imiz toza NJK Yaponski switch'e. Uchi iridium buni. Buni esa magnit ushlamaydi. Hop, ko'p gaz o'rnatgan katta yuk mashinalar gaz o'rnatgan ustalar bizdan shu switchni xarid qilishdi. Hop, bu switchni har xil mashinalarga tushadiganlari bor. Bu Malibu 2 turbo, Malibu 2 1.5 turbo, Tracker 2, ya'ni Honda avtomobilini ko'p vibiskalarga tushadigan switch. Turbinali mashinalarga bemalol yaraveradi, katta davleniyada ham ishlaveradi. Buni ham 3 xil modeldagi bor. NJK Yaponski, hop keyin Mercedes-Benz avtomobilda original vibiskasi. Hop, mana bu 2.5 turbo, Tracker 2, ya'ni Honda avtomobilini ko'p vibiskalarga tushaveradi. Hop, bu switch, bu ham original iridium switch. Hop, bu switchimiz esa Lacetti 1.8 Cruze avtomobillarga ham tushaveradi, Tracker 1. Hop, kimda kim fur avtomobillarga mana shunaqa Xitoy switch qo'yitgan bo'lsa-na, hop, bizdan original switch xarid qilishingiz mumkin. Ko'p miqdorda osani orzuroq qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz mavjud.